بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع لنا من الآداب والأحكام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كان نموذجا للعلماء والعوام، وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إن شئت تجعل الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز برادرلر محترم جماعت، bugungi juma ma'ruzamiz yo'l harakati ahkomlari va odoblari haqida bo'ladi. Albatta hammamizga ma'lum, islom shariati mukammal shariat bo'lib, insonni hamma aloqalarini tartibga solib, ko'rsatmalarini bayon qilgan shariat hisoblanadi. Bu aloqalar insonni Robbisi bilan bo'ladigan aloqalar bo'ladimi yoki boshqa o'ziga o'xshagan insonlar bilan bo'ladimi yoki Alloh taoloning boshqa mahluqotlari bilan bo'ladimi, hammasini tartibga solib, bayon qilib bergan shariat hisoblanadi. Inson hayotining hamma jabhalarida, u shaxsiy, oilaviy, ijtimoiy hayot bo'ladimi, hammasi belgilab, tayin qilib berilgan. Musulmon kishi ana shu ta'limotlarga amal qilsa, qilishigina qolgan. Ya'ni hammasi bayon qilingan. Musulmon kishi o'zgalar bilan muomala qilishida chiroyli, xulqli bo'lishi ayni dinimizning talabidir. Zero Alloh taolo Qur'oni Karimda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamda go'zal xulqlarni maqtab shunday deb marhamat qiladi. Astaizu billah va innaka la'ala xulqin azim. Va albatta sen buyuk xulq uzradirsan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ham buni o'zlarini hadislarda ta'kidlab shunday deb marhamat qiladilar. Innama bu'istu li utammima makarim al-akhloq. Men ulug' xulqlarni mukammal qilish uchun yuborildim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam mu'minlarning chiroyli xulqlarga odatlanishi islomning shiori ekanligini ham e'lon qildilar. Jumladan piyoda va avtoulovlarda yurishning ham o'ziga yarasha qoidalari bor. Yuqorida aytganimizdek, hamma narsa tartibga solingan, hammasini hamma muomalatlarni ko'rsatmalari berilgan bo'lgandek, piyoda yuruvchilar, yo'lovchilar, avtoulovda yuruvchilarning ham odoblari, ularning ahkomlari ham mukammal tarzda dinimizda bayon qilingan. Bu bugungi mavzuimizning muhimligi shundaki, hozirgi kunda transport vositalari sezilarli darajada ko'payib ketdi. Shu bilan birga yo'l transport hodisalari ham, afsuski undagi talofatlarni ham soni ortib bormoqda. Mutaxassislarning ma'lumotlariga qaraganda, dunyo bo'yicha har kuni 3000 dan ziyod inson yo'l transport hodisasini qurboniga aylanar ekan. 100 mingga yaqin kishi, har kuni 100 mingga yaqin kishi turli darajadagi tan jarohatlarini olar ekan. Mana shu avtohalokatlar tufayli. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ma'lumotiga ko'ra, har yili yo'l transport hodisalarida dunyoda 1 million 300 ming kishi hayotdan ko'z yumar ekan. 40-50 million atrofida odam tan jarohati olishi, ba'zilari umrbod nogiron bo'lib qolishi ham mana shu adadga qo'shiladigan bo'lsa, bu falokatni ko'lami yanada kengayadi. Bu hodisalarda, avtotransport hodisalarida asosiy jabrlanuvchilar piyodalar yoki
velosiped, mototsikl haydovchilari hisoblanadi. Bizning diyorimizda ham afsuski yiliga 9-10 ming atrofida yo'l transport hodisalari ro'y berar ekan. Ularning 2000 dan ortig'ida odamlar qurbon bo'lishi ularning 2000 dan ortig'ida odamlar qurbon bo'lar ekan. Yurtimizda 2018 yil transport hodisalari sababli 2260 kishi hayotdan ko'z yumganligi achinarli holat. Albatta, biz mana shu holatlarni oldini olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun yo'l harakat qoidalariga rioya qilish qanday bo'ladi? Odob axloqlari qanday bo'ladi? Mana shu hukmlarni, fiqhiy hukmlarni birgalikda o'rganib chiqamiz. Albatta, foydadan xoli bo'lmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday deb marhamat qiladi: "Astaizu billah va zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Va eslatgin, albatta eslatish mu'minlarga manfaat berur. Bugungi qiladigan ma'ruzamiz albatta hammamiz uchun eslatma bo'ladi degan umiddamiz. Mana shu ahkomlarni va odoblarni birgalikda o'rganamiz. Birinchi e'tibor beradigan nuqtamiz albatta turli ulovlar, transport vositalari Alloh taoloning bizga bergan buyuk ne'matligini esimizdan chiqarmasligimiz kerak bo'ladi. Inson zotiga turli xil ulovlarning bo'ysindirilishligi, harakatlanish uchun qulay yo'llar qilingani, keyingi asrda yangi transport vositalarining kashf etilishi Alloh taolo tomonidan ato etilgan ulug' ne'matlardandir. Bu haqda Alloh taolo o'zining kalomida shunday deb marhamat qiladi: "Astaizu billah va tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Inna rabbakum laraufur rahim wal khayla wal bighala wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Wa yahluq wa yakhluqu ma la ta'lamun." Va ular yuklaringizni siz jon mashaqqatisiz yeta olmaydigan yurtlargacha ko'tarib boradi. Albatta Robbingiz mehribon va rahimlidir. Va otlar, xachirlar va eshaklarni minishingiz va zinat uchun yaratdi. Va siz bilmaydigan narsalarni yaratur. Mana shu ne'matlarni shukrini qilishni ham shariatimizda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari ko'rsatib berib ketganlar. Bu shukrning asosi mana Qur'oni Karimda ham zikr qilingan markabga minganimizdagi o'qiladigan duo rukub deyiladi. Ko'pchiligimiz bilamiz: "Subhanallazi sahhara lana hada va ma kunna lahu muqrinin va inna ila robbina lamunqalibun." Bizga buni bo'ysundirgan zot pokdir. Bunga qodir emas edik va albatta biz Robbimizga qaytuvchimiz. Ya'ni markabga minganimizda Allohga hamd aytib shu markabni, shu ne'matni shukrini keltirib qo'yishligimiz ham mana shu odoblardan hisoblanadi. Har bir ne'matni shukri uni shariatga muvofiq go'zal holda ishlatish bilan ado bo'ladi. Shuning uchun inson ulovda yurganda qo'ldan kelganicha o'zi va o'zgalarni xatarga qo'ymasligi, piyodalar, yo'lovchilar va boshqa haydovchilar hayotiga xavf solmasligi kerak bo'ladi. Buning uchun esa yo'l harakat qoidalariga, mana svetoforlar, belgilar, ana shularga rioya qilishligimiz lozim bo'ladi. Shu yerda bir narsaga e'tiboringizni jalb qilaman. Mana qizil chiroqqa o'tish yo'l harakatida, ya'ni harakatlanuvchi, bizdan boshqa ham harakatlanuvchilar bor. Ana o'shalarni ko'k chiroqqa o'tadiganlarning haqqini poymol qilishlik hisoblanadi. Shuning uchun bu narsalarga e'tibor berishligimiz kerak bo'ladi. Odoblardan yana biri yo'lga chiqishdan oldin niyatni yaxshi qilishlik.
mashinaga minishda niyatni yaxshi niyat bilan boshlanadigan bo'lsa, yo'l davomida o'zgalar bilan chiroyli muomala qilish ham odobning yuksak namunalaridan hisoblanadi. Ikkinchi masalamiz yo'l harakati qoidalariga amal qilishning shar'iy hukmi haqida. Islom fiqhi akademiyasi va Saudiya Arabistoni podshohligining ilmiy bahslar va fatvolar berish bo'yicha doimiy qo'mitasi kabi fatvo tashkilotlari va jumhur ulamolar yo'l harakati qoidalariga amal qilish vojib ekanligini ta'kidlashadi. Ular o'z so'zlariga maslahatul mursala degan maslahatul mursalani dalil qilishadi. Maslahatul mursala shariatimizda ko'zda tutilgan foydani jalb qilish degan ma'noni anglatadi. Chunki yo'l harakati qoidalari shariatimizga zid emas. Undan hamma odamlarning foydasi ko'zlanadi va qoidaga amal qilish boshliqqa itoat qilish qabilidan hisoblanadi. Demak, yuqoridagi sabablarga ko'ra yo'l qoidalariga amal qilishning lozimligi va uni buzganlarga moliyaviy jazo qo'llash mumkinligi kelib chiqadi. Hozirgi kunda afsus ba'zi bir holatlarda yo'l harakati qoidalariga rioya qilish shart emas, chunki bu Qur'oni Karimda yoki sunnati mutahharada kelmagan islom shariatdan tashqari narsa deb fatvo berayotganlar ham chiqib turibdi. Qur'onda kelgan oyatlar va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari asosida ulamolarimiz yo'lovchilarning, ulovda yuruvchilarning odoblari va ularning bir-birlaridagi haqlarini bayon qilib ketishgan. Ya'ni bu gapni hozir asosi yo'q, chunki Qur'on hadisdan olingan, hadisdan, Qur'ondan, oyatdan va payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislardan kelib chiqib belgilangan odob va haq huquqlar, ahkomlar bo'lgandan keyin buni Qur'onda yo'q deyishligimiz noto'g'ri bo'ladi. Aslida shariatida hamma narsa bayon qilingan musulmonlar hammaga o'rnak bo'lishlari kerak. Chunki hech qaysi bir jamiyatda yoki hech qaysi bir din deymizmi, bugungi kunni tilimni ataladigan bo'lsa, har xil toifalar bor. Mana shu musulmon bo'lmagan toifalarni ko'radigan bo'lsak, ularda bizni shariatimiz kabi har bir narsani alohida mayda, ya'ni tafsilotlarigacha bayon qilingan hech bir din yoki shariat yo'q. Bizning dinimizda hamma narsa bayon qilingan bo'lsa-yu, biz o'zimiz bu narsalarga amal qilmasak, bu juda achinarli holat bo'ladi. Aslida musulmonlar mana bu hamma axloq odoblarda shariatga amal qilishda hammaga o'rnak bo'lishlari kerak. Uchinchi masalamiz dinimizda yo'ldan foydalanish haqqi va odoblari haqida. Ma'lumki, dinimizdagi ko'chadan o'tish yoki unda to'xtab turish haqqi umumiydir. Unda piyoda ham, avtomashinada ham foydalanish mumkin. Bunda salomatlik, ya'ni o'zgaga ham, o'ziga ham zarar yetmaslik shart qilinadi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak hadislarida islomning asosiy qoidalaridan biri bayon qilinadi. La darara va la dirar. Zarar ko'rish ham, zarar berish ham yo'q. Mana shu shar'iy qoidaga ko'ra haydovchi o'zgalarning joni, moliga yetkazadigan zarari uchun ham javobgar hisoblanadi. Albatta, haydovchiga bog'liq bo'lmagan holatda sodir bo'ladigan hodisalarda aybdor hisoblanmaydi, bu mustasno bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalom odamlarga yo'ldagi aziyat yetkazuvchi narsani chetga olishga targ'ib qilganlar.
İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda shunday deb marhamat qiladilar O'zot sallallohu alayhi vasallam: "Baynama rajulun yamshi bidariqin wajada ghusna shawkin ala at-tariq fa'akhkhara fashakara Allahu lahu faghafara." Bir kishi yo'lda ketayotib tikanli shoxni ko'rib qolibdi va uni yo'ldan olib tashlabdi. Bas Alloh uni mukofotlabdi va gunohlarini kechiribdi. Mana hadisda ko'rinib turibdi, ya'ni yo'ldan bir shoxni olib tashlaganligi uchun Alloh taolo bir bandani gunohlarini kechiribdi. Bu shoh misolida undan katta narsalar ham bor, yo'lda uchraydigan, odamlarga aziyat beradigan. Mana shunga taqqoslab o'zimiz bilib olsak bo'ladi. Ya'ni ko'pchilikni haqqi bo'lgan yo'ldan aziyatni olib tashlashlik juda katta ulkan savoblarga sabab bo'ladi. Shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlarini hadislarida biz ummatlarini ana shunga targ'ib qilyaptilar. Ya'ni yo'ldan aziyat beruvchi narsalarni olib tashlashga. Lekin bugungi kunda afsuski ko'chada yurganimizda ko'ramiz ba'zi bir insonlar be'e'tiborlik bilan mashinalardan har xil narsalarni yo'lga tashlab ketishlari, shunga o'xshagan holatlarga ko'zimiz tushib turadi. Bu esa hozirgi targ'ib qilingan hadisdagi aziyat yetkazuvchi narsani olib tashlashga savob beriladigan bo'lsa, albatta aziyat beradigan narsani yo'lga tashlashga javobgarligi bor, uni gunohi bor. Shuni ham yodimizda tutishimiz kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yo'lning haqlaridan deb quyidagi narsalarni zikr qilib o'tganlar. Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda غَضُّ الْبَصَرِ وَكَفُّ الْأَذَى وَرَدُّ السَّلَامِ وَالْأَمْرُ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّهْيُ عَنِ الْمُنكَرِ deb marhamat qiladilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni yo'lning haqqi ko'zni tiyish, aziyat bermaslik, salomga alik olishlik, yaxshilikka buyurib va yomonlikdan qaytarishdir. Bu hadisni Imom Buxoriy va Imom Muslimlar rivoyat qilishgan ekan. Hadisdagi aziyat degan so'z ko'p narsani o'zining ichiga oladi. Lekin yomonliklarning eng yomonlardan biri, ya'ni aziyatning eng yomonlardan biri o'zgalarga til bilan ozod berishlik hisoblanadi. Afsus bugun kunda shunday holatlar ro'y berib turadi, ko'chada ko'ramiz, ya'ni bir-birimizdan urushib, bir-birini ko'nglini og'ritib, hattoki ba'zi bir holatlarda haqorat qilib turgan holatlar bo'ladi. Bu umuman musulmonning odobiga zid narsalar hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu haqida o'zlarining hadislarida shunday marhamat qiladilar: "Sibabul muslimi fusuqun va qitaluhu kufrun." Musulmon kishini so'kish fosiqlikdir. U bilan urushish kufrdir deydilar. Ochiq-oydin qilinadigan gunohlarni ochiq-oydin qiladigan kishini fosiq deyiladi. Bir musulmonni joniga qasd qilish katta gunohligini bilib turib, uni qonini halol sanashlik kufr hisoblanadi. Alloh o'zi asrasin. Shuningdek, mana ko'chadagi holatlardan juda ko'p holatlar bor. Albatta, bir ma'ruzada, jumani ma'ruzasida buni bayon qilishligimiz qiyin bo'ladi. Mana shundan ba'zi birlari hozirgi kunda mana yurganimizda ko'ramiz. Juda kuchli signal deymiz, signal o'rnatib oladi, keyin bo'lgan bo'lmagan narsaga shu signalni cholib ketadi. Bu atrofdagi ko'pchilikka aziyat beradi. Albatta, u narsani o'zini ishlatiladigan joyi bor. Bir xatardan saqlashlik uchun, xatarni oldini olishlik uchun ruxsat berilgan narsa. Lekin bekordan bekorga uni ishlataverishlik ham odobdan tashqari hisoblanadi. Mana tepada aytilgandek, yo'lning haqlaridan ko'zni tiyishlik, nomahramga qaramaslik. Bu ham hozirgi kundagi juda tarqalib ketgan holatlardan biri. Musulmon kishi ko'zi nomahramga tushganda tezda uni olib qochishligi kerak bo'ladi. Bu ham mana yo'lni haqqi deyilyapti. Ko'chaga chiqqan odam shu narsani doimo esida tutish kerak bo'ladi. Yo'lga chiqqan odam
Alloh taoloning zikri bilan band bo'lishligi, zikrini qilib yurishligi ham tavsiya qilinadi. Hadislarning birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yo'lga chiqib Allohning zikrini qilmagan odam hasoratga uchrabdi degan ma'nodagi hadis kelgan. Albatta bu odoblarni hammasini sanab o'tishimiz qiyin, lekin ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ijtimoiy odoblar kitobida alohida mana shu yo'l qoidalari, yo'ldagi odoblarga atab alohida mavzular yozilgan. Yo'lovchining odoblari, avtoulovdagi yuradiganlarning odoblari, yo'lni haqlari haqida batafsil bayon qilingan. Olib hammamiz o'qiydigan bo'lsak, albatta bu odoblar bizni go'zal xulqqa erishtiradigan odoblar hisoblanadi. Mana transport, yana bir mavzuyimiz transport vositalarini boshqarish odoblari va unda mu'tadil bo'lish. Hozir aytganimizdek, yo'lovchini odob bo'lganday, ulovda yurgan odamni ham o'ziga yarasha odoblari bor. Aksariyat yo'l transport hodisalari mast holda mashina boshqarish, tezlikni me'yordan oshirish, telefonda gaplashish sababli yuz beryapti bugungi holatda. Mast qiluvchi ichimliklarni ichish katta gunoh. Mast holda rulga o'tirish bundan-da ortiqroq jinoyat hisoblanadi. Telefonda gaplashish esa haydovchini ham piyodani ham diqqatini oladi. Falokat uchun odam bir necha soniyaga chalg'ishi kifoya qiladi. Hozirgi kunda ulov mingan ham telefondan foydalanadi, ko'chada yurgan odam ham telefondan foydalanadi. Bu ko'plab falokatlarga sabab bo'lyapti. E'tibor beradigan bo'lsanglar, bugun yoshlar qo'lida telefon bilan yuradi. Telefoniga qaramagan taqdirda ham telefoniga haligi quloqchinni tiqib olib bir narsa eshitib yuradi. Endi yaxshi narsa eshitsa yaxshi, lekin ko'chadagi shovqinni, birovni kelib bergan tanbehini bilmasdan, eshitmasdan qolib falokatga uchrash holati ham bor. Shuning uchun yo'ldan o'tadigan holatda bu narsalardan ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi. Dinimiz ko'rsatmalarida inson odatda piyoda yurganda ham, ulovda yurganda ham mu'tadil bir tezlikda yurishiga targ'ib qilinadi. Piyoda yurganda haddan tashqari tez yurish mu'minning haybatini ketkazadi. Ulovda haddan ziyod tez yurish kibr va o'zini boshqalardan ustun qo'yishga sabab bo'lib qoladi, Alloh asrasin. Bu haqda Alloh taolo o'z kalomida shunday deydi: "Istaizu billah va la tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqal arda va lan tablughal jibala tula." Yer yuzida kibru havo ila yurma. Albatta sen zinhor yerni teshib yubora olmaysan va zinhor bo'yda tog'larga yeta olmaysan. Isro surasi 37-oyat. Yuqoridagi oyat karimada haydovchilarni ham ulovlarida og'ir bosiq va sabr bilan shoshmasdan yurishga chaqiriladi. Albatta shoshmasdan yurish deganda juda sekin yurish ham ba'zida mana shu avtotransportni, avtoulovni harakatiga xalaqit beradigan narsalardan. Bu narsalar hozirgi kunda yo'l qoidalarida juda yaxshi o'ylab yo'lga qo'yilgan. Masalan, chap qatordan tezroq yuradigan, shoshiradigan odamlar yurish uchun qilingan. Shuning uchun bemalol sekin yuradigan odam keyingi qatorlarda yurishi kerak. Bu narsalar qoidalarda bayon qilingan. Demak, mana shu qoidalarga amal qilishligimiz kerak bo'ladi. Endi yana bir mavzuyimiz haydovchining zimmasidagi mas'uliyat va javobgarlik. Mana bu yili dunyoning eng nufuzli 500 musulmon kishilari, shaxslarini ro'yxati chiqdi. Bu ro'yxat har yili chiqadi. Bu ro'yxatni birinchi o'rinda turgan Hanafi olim Muftiy Muhammad Taqi Usmoniy, Muhammad Taqi Usmoniy hafizahulloh yo'l harakati qoidalariga amal qilish haqida shunday deydilar.
Asl qoida transport harakati qoidalariga amal qilish haqi asl qoida transport vositasi haydovchisi harakat davomida mashinasi bilan sodir qiladigan har bir hodisaga mas'uldir. Chunki mashina uning qo'lidagi osti va haydovchi uni boshqarishga qodir. Mashina o'zicha harakatlanmaydi. Shuning uchun haydovchi mashinaning oldi, orqasi va yon tomonlari bilan yetkaziladigan zararga zomin, ya'ni javobgar bo'ladi. Haydovchi yo'l harakati qoidalarini buzishi bilan haddan oshgan bo'lib, o'zgaga zarar yetkazsa, javobgar bo'lishiga shubha yo'q. Chunki haddan oshuvchi doimo javobgar hisoblanadi. Lekin yo'l qoidalariga amal qilib yurib, o'zgaga zarar yetkazgan kishi javobgar bo'lishi to'g'risida turli fikrlar bor. Yo'l harakati qoidalariga amal qilsa, haydovchiga bog'liq bo'lmagan favqulodda holatlarda javobgar bo'lmasligi to'g'ri bo'ladi degan ekanlar. Bu Islom fiqh akademiyasining jurnalida nashr qilingan ilmiy maqoladan keltirilgan iqtibos. Demak, avtoulov haydaydigan kishi, musulmon kishi doimo javobgarligini his qilgan holatda harakat qilishi kerak bo'ladi. Albatta, haydovchining zimmasida mas'uliyat bo'lganini kabi piyodalarni ham qoidaga amal qilish mas'uliyatlari bo'ladi. Bu narsa mana oldinroq ham zikr qildik, yo'lning qatnov qismida shuningdek piyodalar o'tish joylarida harakatlanayotgan piyodalar telefondan foydalanishlari, unda har xil narsalarni tomosha qilish, eshitishlari yoki boshqa narsalarni, kitobmi, shunga o'xshagan narsalarni o'qib, chalg'ib yurishliklari to'g'ri bo'lmaydi. Albatta, yo'l harakati qoidalarida alohida piyodalarni ham o'zini javobgarliklari va huquqlari bayon qilingan. Chunki agar tahlil qilinadigan bo'lsa, bugungi yo'l harakati hodisalarini 54.5% mana shu piyodalar bevosita ishtirokida bo'lar ekan. Piyodalarimizdan sodir bo'ladigan narsalarni hammamiz bilamiz, shu qizil chiroqqa o'tib ketib qolishadi chalg'ib yoki piyoda o'tishiga mo'ljallanmagan joydan o'tishadi. Bu bilan birgalikda avvalo o'zlarini, hayotlarini xatarga qo'yishadi, undan tashqari boshqa bu yo'l harakatida ishtirok etayotgan odamlarga ham shu orqali zarar berishliklari mumkin bo'ladi. Shuning uchun ehtiyot bo'lishliklari talab qilinadi. Albatta, mana shu yo'lda harakatlanayotgan piyoda bo'ladimi yo ulov mingan kishi bo'ladimi? Mana shu odoblarga, ahkomlarga rioya qiladigan bo'lsa, o'zini ham avvalo, qolaversa qolganlarni ham foydasi bo'ladi bu narsa. Shoshish ko'p paytda shoshish orqali bo'ladi. Albatta, ba'zi bir holatlarda shunaqa bo'ladi, lekin yuqorida aytilgandek, musulmon kishi yurganida uni qattiq shoshmasligi kerak. Chunki uni haybatiga zarar yetkaziladi deyildi. Shu kabi bir joyga boradigan bo'lsa, uni haligi nima deydi, berilgan va'da deymiz, boshqa deymiz, u narsalar to'g'ri, lekin buni sabablarini olish kerak bo'ladi. Boriladigan joyi 5-10 daqiqa oldin ehtiyotini olib borilsa, shunaqa holatga tushilmaydi inshaalloh. Albatta, bu hozirgi aytgan narsalarimizda asos bo'ladigan narsa bugungi kunda mana ko'payib ketdi. Kamera deymiz, xato qilsa kameraga tushib qoladi. Yoki mana o'sha inspektorni turgan bo'lsa boshqacharoq holatda harakat qilamiz. Lekin aslida musulmon kishi bu narsalar shariatimizning hukmi, mana shunga amal qilsam savob olaman, dunyoyu oxiratni saodatiga erishaman. U kamera mayli bizni doimo muroqaba qilib turuvchi zot borligini his qilib yashashligimiz doimo bizni saodatimizga sabab bo'ladigan omil hisoblanadi. Mana shu narsani doimo zehnimizda ushlashligimiz kerak bo'ladi. Yana bir mavzu, bugungi mavzuimizning mavzusi bu fiqhiy masala.
har juma ma'ruzalarida bitta fiqhiy masalaga to'xtab o'tib ketamiz. Ko'pchilikka foyda bo'lish yuzasidan bu ham ana hozirgi kundagi namozdagi ba'zi bir holatlar. Buni zikr qilishdan asosiy maqsad musulmonlarning orasida ixtilof paydo bo'lmasligi, ixtilof chiqishlikni oldini olish maqsadida. Hammamizga ma'lum, O'rta Osiyo xalqlari ming yillardan beri Hanafiy mazhabiga amal qilib keladi. Albatta, to'rtta boshqa fiqhiy mazhablar ham Ahli Sunna va Jamoadan sanaladi. Musulmonlarni, musulmon kishini shu mazhablardan birortasiga amal qilishni, qaysi mazhabni xohlasa shunga amal qilishligini haqqi bor, ya'ni tanlashli haqqi bor. Lekin bizni diyorda boshqa mazhablar bo'lmaganligi uchun mana ming yildan beri Hanafiy mazhabi mana shu yerda tarqalgan bo'lganligi uchun mana shu mazhabga amal qilishligi vojib bo'ladi. Sababi boshqa mazhablarni bu yerda ulamolari ham yo'q, ularning adabiyotlari, kitoblari ham tarqalmagan. Shu nuqtai nazardan xato qilmaslik uchun ya'ni shariatdan hukmini to'liq o'rganib, unga amal qilishligi uchun Hanafiy mazhabiga amal qilishligi vojib hisoblanadi. Bugungi kundagi holat mana namozda mazhab Hanafiy mazhabidan tashqari holatdagi ba'zi bir holatlar ko'zga tashlanib turibdi. Bu hammamizga ma'lum, ustozimizning kitoblarida ixtiloflar haqida degan kitoblarda hammasi bayon qilib, mazhabimizni dalillari hammasi keltirib berilgan. Ya'ni bu narsa boshqa mazhablar bilan bizni mazhabimizning orasidagi farqlar. Lekin hamma mazhabni o'zini imomlari, mazhab boshlari o'zlari bu narsalarni ijtihod qilib shu hukmlarga erishgan. Bugungi kunda shunaqa holat borki, masalan, namozda ixtilof chiqishi mumkin bo'lgan masalalar, takbir tahrimi, qo'l bog'lash, amin jahri aytishga o'xshagan ba'zi masalalarda eng muhimi musulmonlarning orasida ixtilof chiqmasligini ta'minlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni sunnat, mustahab bo'lgan amallarda ixtilof qilib, vojib bo'lgan, ya'ni ixtilof chiqarmaslik vojib sanaladi, vojibni tark qilishligimiz, shuni orqasidan Alloh asrasin gunohga sababchi bo'lib qolishligimiz bu durust narsa emas. Shuning uchun hushyor bo'lmoqligimiz darkor bo'ladi. Bu ixtilof borib-borib fitnaga olib boradi. Endi fiqhiy mazhabga amal qilish bu degani Qur'on sunnatdan tashqari narsa degani emas. Ana o'sha Qur'on va sunnat, Qur'on oyatlari, hadis shariflarga asoslangan mazhablarga amal qilish, bu degani Qur'on bilan sunnatga amal qilish bo'ladi. Endi har bir mazhabdan bir hukmni olib, o'shinga amal qilishlikni ulamolarimiz talfiq deyishadi. Ya'ni har mazhabdan yo o'ziga yoqqan narsani, yo yengil narsani tanlab olinadi. Alloh asrasin, bu narsa ham durust bo'lmaydi, harom hisoblanadi. Harom ishni qilishlik albatta katta gunohligi hammamizga ma'lum. Mana shu narsalardan yiroq bo'lishlik uchun bizning yurtimizda Hanafiy mazhabiga rioya qilishligimiz hammamiz uchun foydali hisoblanadi. Ixtiloflar va firqalarga bo'linish natijada urush, janjal va nizolar keltirib chiqarishi harom amal ekanligi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning imomi Muslim Abu Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadislaridan bilib olinadi. Unda Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam shunday deb marhamat qiladilar: "Vala taxtalifu fa taxtalifa qulubukum." Ixtilof qilmanglar, yana qalblaringiz ixtilofga tushib qolmasin deb marhamat qilgan ekanlar. Shuning uchun ixtilof qilishdan
ixtilofi orqasidan, ya'ni oddiy ixtilofdan ba'zi bir masalalarda qalblarning ixtilofi, qalblarning bir-biriga teskari bo'lib qolishi Alloh asrasin undan keyin fitnaga olib borar ekan. Shuning uchun bu narsalarni oldini olishligimiz kerak bo'ladi. Qadimdan dinimizda firqalarga bo'linish va ixtilofga asosiy sabablardan biri ilmsizlik, dinni yaxshi tushunmaslik hisoblangan. Shuning uchun har bir musulmon dinini aslida kimligi noma'lum kimsalardan uzoq yuluq ma'ruzalardan yoki internetdagi ba'zi bir fatvo berayotgan kishilardan emas, balki mo'tabar olimlardan, ustozlardan olishlari yoki ular yozib ketgan kitoblarni o'qib o'rganishlari kerak bo'ladi. O'qiganda ham bir boshidan tartib bilan, soddadan murakkabga qarab o'qish, tushunmagan narsalarni mana bugungi kunda diniy idoramiz tarafidan e'tirof qilingan, ilmimizni tanigan va xalq hurmatini qozongan ilm ahllaridan so'rab o'rganishlik maqsadga muvofiq bo'ladi. Alloh taolo barchamizni yo'l harakatlarini mana bugun o'rgandik, ahkomlarga amal qilishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Yo'l odoblarini ham o'rganib, mana shu odoblar bilan xulqlanishligimizni Alloh o'zi oson qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.